Amin, mana shu Nasib. kampirim sog'ayib Aytganingiz ketib kelsin. ko'rmaganday Chop, bo'lib chop, avvalgi bersin. Ey, indamay turing. Qizim, man o'qiyapman-ku, jim tur. Hech narsa Nasib bo'lmaganday. bo'lsa. Yomon, sen kimsan san? Sen nima duo qilyapsan? Assalomu alaykum dada. Ye, kampir kuyoving keldi seni ko'rgani. Oh, oh, kuyov, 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 qani? Qani, kuyov, to'rga o'ting. Yo'q, siz o'tiring dada to'rda. Yo, siz mehmonsiz kuyov, to'rga o'tiring. Yo, bizga uyat bo'ladi kattalar turgan. Ya o'tiring to'riga, siz o'tiring. Yo'q, siz o'tiring. O'tir, o'tir. O'tir, qo'tir to'riga. Parik kiyganmisan? Dada, siz o'tiring to'riga. Yo, sen o'tir. Assalomu alaykum qarindoshlarim. Ye, bo'ri bosar keldi. Bu bo'ri bosar kampir oktagon ligaga chiqyapti. Bolam yaxshimi? Yaxshi, shukur. Qani, bo'ri bosar to'riga o'tir. Yo'q, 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 to'riga siz o'ting. Ya sen oktagon ligaga chiqyapsan, to'riga o'tir. Men bir oddiy bolaman, siz kattasiz, siz o'ting to'riga. Ya to'riga o'tir, o'tir, o'tir. Yo'q, yo'q, siz Zaman xo'laman 15 sutkaga o'tirasan. Kuyov o'tirsin to'riga. Assalomu alaykum. Ya tabib keldi, tabib. Alkashida tabib bo'lib ketdi. Xolam yaxshilarmi? Yaxshi, shukur. Qani shu xolam bo'lmasa, Aytganingiz kelsin, nasib bo'lsin. Kayvoni hali o'qigani yo'qdi uni. Xolam umrlari Chopalab yurib, yurib bilan ketsin. Tabib to'riga o'tiring. O'zim o'tiring to'riga. Yo siz tabibsiz, to'riga o'tiring. Endi sizni mo'ylovingiz bor, hurmatingiz bor, to'riga o'tiring. Siz odamlarni tuzatyapsiz, tabib o'tiring, hozir bir narsa qilib qo'yaman. Oktagonchi o'tirsin to'riga. Yo'q, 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 kuyov o'tirsin to'riga. Dada, o'tavering o'zingiz to'riga. Yo tabib o'tirsin. Assalomu alaykum. Ya, chirtak keldi, chirtak. Chirtak, sen mana shu pastda o'tir. Sani joying mana shu yerda. Ibe, bu kishini joyi to'rda. Nimaga? BYD yutganlar. O, qanday yutding uni? Uzcard kartasidan 50 ming so'm onlayn to'lov qildim, BYD One up chiqibdi-da. Ha, undan tashqari Fukok, Maldiv, Tailandga sayohat ham yutib olsanglar bo'ladi. Unda to'riga BYD'si bor bola o'tiradi. Qani? Qani, kel. To'riga o'tir. Sani BYDing bor, sen to'riga yarashadi. Yo, yo, to'riga. Tabib o'tirsin, tabib. Yo, yo, sani BYDing bor. Kuyov o'tiradi. O'tir. Mana shu to'r yesin senlarni, bitta ish to'rga o'tir. Kasal odamni ham mana shundan qildilaring. Bo'ldi, kapir, o'tir, taksi ko'zing og'riydi. Tabib. Tabib, kelsam o'tir to'riga. O'tiryapman. Taksi ko'z qayerdan keladi? Taksi ko'z qayerdan keladi? Hayotim shunday o'tirib tashlab oling, sabr qilib turgin. Aka, Da, aka. bu kim, sevgan qizingmi? Da? Seni sevadimi? Ha, men ham uni sevaman. Baloni yebsan. Bu seni BMWchang borligi uchun gaplashyapti. Agar mana shu mashinang bo'lmasin, bir kunda tashlab ketadi, ishon. Nima deyapsiz, aka? Qanaqa BMW? Men o'zim красавчик bo'laman, o'shaning uchun meni sevadi bu. Dahshat красавчик ekansan. Manga desang o'lib ketmaysanmi? Bu hayotda hamma manfaat uchun gaplashadi. Bilib qo'y shu gapimni. Bilib qo'ying, bu hayotda sevgi bor narsa. Ya sevish manga desang o'l. Ketding hayotim. Haydaysanmi? Jonim, chiroyli bo'lib ketibsanmi? Mana buni tug'ilgan kuningga oldim. Kel, bo'yningga taqib qo'y. Shilta. Yaxkida. Hozir. Ha, aka, tinchlikmi? Sevgan qizingmi? Ha, bir-birimizni sevamiz. Baloni yebsan. Bu seni boyliging uchun, mana shunaqangi sovg'alar berishing uchun bu seni yaxshi ko'radi. Agar bermay qo'ygin, bir kunda tashlab ketadi. Bo'lmagan gap. Bizning muhabbatimiz chin. Muhabbat bormikan hayotda? Ishon, bu hayotda hamma manfaat bilan gaplashadi uka. Ishing bo'lmasin sani. Kel, jonim, taqi. O'l jon, boshqa joyda ber, bor, mani ko'zimning oldida berma. Yur, nariyoqda beraman, yur. Mazmunsiz yillar. Akajon, Tinchlikmi? Anchadan beri sizni kuzataman. Kiyimlaringiz ham kir bo'lib ketgandir. Olib chiqing, hammasini yuvib beraman. Tavba qildim. Bu hayotda manfaat uchun gaplashmaydigan qizlar ham bor ekanda. Hozir bir minut olib chiqaman. Xo'p. Ketib qolmang. Ketib qolgan 5 ta harf. 1 minut. 1 minut. Voy, o'lagimcha toza yuvdingiz. Hidi ham bormi? Atir sepganmisiz? Yo'q, kiyimlaringizni Himson porshoklarida yuvdim. Buni kapsulalari ham bor. Kiyimlaringizda shirin hid keltirib turadi. Yana ranglarni ham o'chirmaydi, allergiya chaqirmaydi. Eng muhimi, hamyon bor. Singlim bilan men kelishgan yigitman. Ko'p qizlar lekin pul uchun, manfaat uchun gaplashadi. Siz nega meni tanladingiz? Mendan nima xohlayapsiz? Akajon, sizdan hech narsa kerak emas menga. Voy, o'ylay asalcha. Faqat kameraga qarab, shundoq qo'lingizni ko'tarib, rahmat deb bering, iltimos. Zo'r aka, kulib faqat kulib. Blogermisan? Kontent olyapsanmi men bilan? Reklamangni men bilan olyapsanmi? Ha, turqiginangga sani. Bor yo'qol. O'zi bu hayotda 3 xil xilqat bor ekan. Bittasi manfaat uchun, bittasi yo, qara, bittasi manfaat uchun, bittasi yo, qara, bittasi manfaat uchun, bittasi pul uchun, bittasi kontent uchun. Yo'qol singlim. 3 gacha sanayman. 5 ta harf bo'lasan. Xotiniga aytsin, bir kunda bir marta bo'lsa ham telefon qilib tursin. Ha, alo, telefoning gromka emasmi? Xotinchangga ayt, bir kunda bir marta bo'lsa ham onangga telefon qilsin, qaynonasi axir. Qilyapman, qilyapman-ki, ko'tarmayaptilar. Qilayotgan ekan-ku dada. Baloni qiladi, xo'pmi? Siz ham og'zingizni ochib, bunday lallayib o'tirmasa, erkak o'xshab dadil-dadil gapiring. Dadil, Xizmatini xizmatini qilmaganga yarasha, ha? Hey, meni gapimni qaytarmang-da, o'zingiz gapiring. Ha, qo'rqasanmi xotiningdan? Ya. Zo'r gapirdi. Nega qara, xotiningga ayt, qarindoshlar guruhiga onlayn kiryapti-da, indamay o'tirib chiqib ketyapti. Yozsin. Nima bizni pisand qilmayapti ya? Ha? Siz ham gapiring bunday. Gaping o'tmayaptimi o'g'lim? Dadil-dadil gapiring. Dadil gapirgin-ku. Men sizga aytyapman. Yozsin. Yozsin, tushundingmi? Ey erkak. Qarindoshlar gruppasi nimadir devorma. Nima deyman men, nimani har kuni gaplashyapti, shu turisham. A, xo'p degan bir marta nimadir devorgish qarindoshlarimga onasini. Ma. Voy, assalomu alaykum, onajon, yaxshimisiz? Bundayroq tuting, kallam katta ko'rinib ketyapti. Sizlar shunday sog'indik. Yaqinda boramiz. O'chiring, o'chiring. O'ylab qolasanmi? Bo'ldimi, shox chiqdimi endi? Nimani hal qildi shu? Nima bo'ldi? Oy ko'rsatdimi shu? Men bekorchimanmi bular bilan gaplashib o'tiradigan? O'zi antenam yaxshi emas meni. Men qutda ham antena yo'q. Avval mujika makasan ekansan o'g'lim. Bitta opang bor. Shuni tug'ilgan kuni bilan xotinchang tabrikla olmadimi? Har kuni bu 40 ga kiryaptimi? Esidan chiqibdi, antenasi yo'q edi. Antenasi yo'q ekan ota. Hey, bahona qilmasin, xo'pmi? Mobil sim kartasini ishlatsin. Xorazm Qoraqalpog'istonda hozir internet birinchi o'rinda turibdi. Antenalarichi yappa-yangi hamma yoq o'rnatishgan. Ha, hamma antenasi tikka-tikka turibdi. Bahona qilmasin. Bo'ldi ota, uzr. Shu opamni bir marta tabriklasang o'larmi deysan? Siz meni opam tabriklaganmisiz biron marta? Yassin opam. Xush kelibsizlar o'g'lim. Mana shunday ota-onani xabar olib turish kerak-da. Sizlarni shunday sog'indik, a? Biz ham sog'indik. Choy damlab beraymi? Ko'kidanmi, oqidanmi? Omoqda qilaman. Qiling, qiling. Menga qara o'g'lim. Bu xotining tinmasdan telefon qilyapti ekan onangga. Gruppaga ham video tashlayapti, tinchlikmi? Nimadir maqsadi bormi? Niyati nima uni? Nima qilay? Qilmasam qilmadi deysizlar, qilsam qilyapti deysizlar. Nima qilay, dada? Endi kelin o'rtasini oling-da. Ja ko'p ham qo'yormang, ja kam ham qo'yormang. O'rtasini oling. Nimani o'rtasini? Sredina deydimi? Sredinani oling. Bo'ldim devona, vanna, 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 vanna. Ishqingda jonim yana, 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 yana.